Oramizda ishlaydiganlar yoki qo'lida yosh bolasi borlar bormi? Sizga ham tanish holatmi? Bunaqa tansuv taomlarni, pishiriqlarni qilishga qo'lingiz umuman tegmayaptimi? Bor yo'q 2 soat vaqtingizni ajratsangiz, qarabsizki, to'rtta shundoq tansuv taom. Agar hali ham video ko'rish davom etayotgan bo'lsangiz, bitta yurakchani bosib qo'ying, ko'rib xursand bo'laman. Margarin bilan unni крошка qilib olamiz. Smetanaga tuz va soda solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Tayyor bo'lgandan keyin крошка li massaga solamiz. Ustidan muzdekkina tuxum solib, qo'lga yopishmaydigan o'rtacha qattiqlikdagi bo'lgan xamirni qorishni boshlaymiz. Xamir teng 8 ga bo'linadi. Agar tarozingiz bo'lsa, yana ham yaxshi. Tayyor xamir biroz tingunigacha orasiga начинка tayyorlab olamiz. Man ikki xil начинка qildim: mol go'shti qiymasidan va tovuq go'shti qiymasidan. O'zim har doim yaxshi ko'rib iste'mol qiladigan Spice Express ziravorlardan ham qo'shib oldim. Ta'bga ko'ra tuz solib, yaxshilab aralashtirib olamiz va to'rtga bo'lib olamiz. Man buni muzxonaga qo'yib, muzlatib qo'ymoqchiman. Shu sababli idishdan oson ko'chish uchun тарелка ni tagiga stretch qilib qo'ydim. Har bitta zuvalani shu ko'rinishda ochib olamiz. So'ng tayyor bo'lgan начинка larni har bir xamirga solib chiqamiz. Tovuqli massani ustidan qirg'ichdan chiqarilgan yaxshi eriydigan sirni sepib oldim. Endi har birini ustini yopib chiqamiz. Etlarni yaxshilab chimchilab, chiroyli qilib, bir dona tuxumni chaqib, yaxshilab aralashtirib, ustiga to'yintirib surib olamiz. Tovuq va go'shtligi aralashib ketmasligi uchun ustiga o'zinglar belgi qo'yib qo'yinglar. O'zim ajratishim uchun ustiga shunaqa chizib chiqdim. Xuddi shunaqa usulda bittada to'rtta go'shtli pirog qilib qo'ysangiz, vaqtingiz ancha muncha tejaladi. Ta'miga keladigan bo'lsak, umuman o'zgarmaydi. Ustiga Spice Expert kunjutlardan sepib olamiz. Ustiga kunjut ko'proq sepilsa, ta'mi yana ham zo'r bo'lib chiqadi. Endi xuddi shu holatda muzxonaga qo'yib qotiramiz. Usti tuxumlari qotgandan keyin yaxshilab stretchlab qo'yasizlar. Bitta yurakchani bosib qo'yishni unutmadingizmi?